Endi shu holatda orqaga teskarisini bajarsin. Mana sizlar uchun ta'zim. Barakalloh. Mana. Yayinda qarshi icharamiz. Qarsiylar bilan. Borbozga mayli, langarda tomosha ko'rsatilmasa tomosha bo'laveradi. Langarda pastga berasiz, langarda tomosha bo'lsin. Bo'lganda ham dorisida dorbozi bir yugurganini ko'raylik. Badan qizir bo'ladi. Oldiga qasib yugursa yugurganda ham tez obiga. Oldiga tez yuguradimi yoki orqaga tez yuguradimi? Hammamiz ham yerda tez yuguramiz oldiga. Hatto yerda ham qiyin orqaga yugurish. To'g'ri birodarlar? Mayli, dorboz siz uchun, sizni chalgan qarsangiz uchun dorboz dorisi yugurib tomosha ko'rsatib beradi. Marhamat, birgalikda ko'ramiz. Qani ketdik endi dorboz. Yashasın. Assalamu Mana. Mana. Barakalloh. Hey, sekin shoshmasin. Hey, dorboz to'xtatib ya. Mana ketdi ya, bitta bo'lsin-chi. Barakalloh. Endi qarshi ichalsa ham bo'ladi. Qarshi ichalib bersa. Ovozmi dorboz. Yo'q, Dorbozlik aslida jonbozlik kasb deyilgan. Birodarlar, ahamiyat beryapsiz. Ba'zida yerda yurib qoqini yiqilib tushamiz. Alloh asrasin. Hammamizni Xudo asrasin. Dorboz dorga chiqdiki, jondan Allohga omonat topshirib, avvalo siz uchun, sizning xursandchiligingiz uchun dorboz dorda tomosha ko'rsatib boryapti. Tomoshasidan birgalikda bahramand bo'lyapmiz. Uydan xonadondan chiqib keladigandan yur dorga boramiz deymiz. Dor ko'rgan savob bo'ladi. Sababiki dorda payg'ambarimizning qo'llari bo'lgan Hazrati Alidan qolgan meros. Dor ko'rib ichingizda bo'lsa bir yaxshi niyat qilib Xudodan so'rang, Xudo niyatingizga yetsin. Dorboz esa muzikaga moslab, dorisida bir chaprasi holatda tomosha ko'rsatib beradi. Tomoshadan birgalikda bahramand bo'lamiz. Tez obiga dorisida raqs bo'lsin. Marhamat. Yeti dorboz. Mana. Assalomu alaykum, счастья вам миллионные. Yes. И благородные сердца. Assalomu alaykum, братья. Вот. Mana. Yes. Mana bu shoshmas. Assalomu alaykum, Besamexский край. Yana. Вот. Barakalloh. Ya qarsiylar bilan. Ofarin. Dorboz yengil tomoshani chekiga bo'ladi. Bo'ladigan xonasi zo'r tomosha ko'rsin xalqimiz. Bo'sal bo'lganda ham yurib kelgan holatda dorboz oldiga bir dumaloq ochlikka turib ketadi. Marhamat, birgalikda ko'ramiz. Qani bo's. Ketdi. Oldiga salto o'tirdimi? Yo'q, u o'tgan kuni otgan. Yashasın. Mana. Yaxshi bo'ldi. Barakalloh. Yetta. Yes. Rahmat. Oldiga do'mbaloq ochgan dorbozdan yana bir yaxshi tomosha. Bo'lsin bo'lganda ham oldiga salto otsin. O'rgan qiyin, murakkab birodarlar, ahamiyat bering. Gapirishga osonda, pastdan tepaga qarab tomosha ko'rib turganga undan ham oson ko'rinadi. Hozir do'mbaloq ochganni ko'rgan bo'lsangiz, endi esa havoda aylansin. Oldiga salto. Sizlar uchun, sizlarni chalgan qarsiylaring uchun. Marhamat, ko'ramiz tomoshasini. Mana. Ketdi. Yes. Rahmat. Ovozbek shoshmagan, adashmagan. Hozir Muxtorjon akang ko'rdik-ya, past akraba saltolarda otdi. Yerda qanchalik murakkabligini bilamiz. Lekin dorisidasan. Dorda ikki tarafi chuqurlik, adashmasan, shoshmasan. Ketdi bos. Alloh yor bo'lsin. Ana. Ketdi. E'tibor bering. Oldiga salto. Ha, bos. Opa, ya farin. Chalamiz qarsiydi.
Ovozli dorbozga. Yo Farid. Yurishda o'zi bir mashaqqat. Mayli dorbozdan bir rekord holatda tomosha bo'lsin bo'lganda ham tepadagi dorboz bu tarafga qarab yuradi. Agar o'tib ketadigan bo'lsa bu qarshi chiqasiz. Dorbozim tayyormi? Duo qilamiz. Siz bilan birgalikda. Dorboz safaringiz bexatar bo'lsin. Xalqimni xursand qilaman deb dorga chiqqanmisiz? Sog' salomat 5 gaz bexatar o'ynab yurib tushdi. Dorbozga Allohning o'zi nasib ro'za aylasin. Amin. Allohu akbar. Ketdi dorbozim. Shuning iyi yaşasın. Barakallah. Şaşmazsan seni bilen. Dorbozlik aslında cambazlık kasbı değil. Lekin o'tirish juda bo'sh holatda. Shuning uchun aqlda parishon qilmasin. Shoshmasin. Aqlab qo'ysinmi? Hey. Shular bo'lgan dorboz.